Ana endi bugungi mashuqalik darsimizni oxirgi etapiga keldik. Voy, bu darsni tugatishni xohlamayapman. Menga nasi yoqyapti, mazza qilmoqchi tuqishga uchib. Chunki eng zo'r bloklarimizni ochib beradigan mavzu shu-da, eng katta xatolarimizni to'g'rilab beruvchi mavzu shu. Endi pastel tartiblari. Yotoqxona tartiblari desanglar ham bo'ladi. Birinchisi, har doim ayol tayyor bo'lishi kerak. 8 ga. Har doim ayol tayyor bo'lishi kerak 8 ga. U qanday holatda bo'lishdan qat'iy nazar, u ovqat qilyaptimi, u ish qilyaptimi, u yig'ishtiryaptimi, er chaqiryaptimi, siz tayyor bo'ling har doim. Har doim. Ikkinchisi, doimo pastel tayyor bo'lsin. Har doim yotog'ingiz tayyor bo'lsin, spalniyingiz. Uy sharoitida ichki kiyimlarsiz ham yurib turing ba'zan. Ya'ni tunda bo'ladi. Mana ko'pchiligimiz qaynona qaynota bilan yashaymiz yoki kimlar bilandir yashaymiz, mumkin bo'lmaydi, lekin uyda ularni ishdan kelgandan keyin televizor ko'rib o'tiradi, uyingizga kirib ketasizlar, mana o'zingizga bog'liq uyingizga. Uzun ko'ylak kiyib turib, trusik kiymasligingiz mumkin yoki lifchi kiyim taqmasligingiz mumkin, farqi yo'q. Va erkak kishini quloqiga kelib pichirlashni ham o'rganing har doim. Sevaman. Aynan mana shu kiyinmagan holatda sevaman, sog'indim. Sizni xohlayapman. Yoki hidlaringizni hidlagim kelyapti. Yoki sizlaringiz menga yoqadi, ya'ni hidlaringiz menga yoqadi degan pichirlash bilan ozgina qitiqlab ko'ring uni hissiyotlarini. 4-chisi. Ba'zan ishga ketayotganda ularni ichki kiyimlarsiz kuzatib turing. Va o'sha paytda men ichki kiyimsizman, men trusik kiymadim. Xohlayapman degan pichirlashli bo'lib tursin. To'g'ri, o'sha paytda ishdan qolmaydilar ular, men tan olaman uni. Balkim qolishlari ham mumkin, agar siz energetikangiz kuchlilik qilsa. Lekin ko'rasiz, har kuni ishdan 8 da keladigan eringiz bugun soat 6 da uyda bo'ladi. Va keyin o'sha kun o'zida SMS'lar tinmaydi sizga. Nima qilasan jonim? Qattasan jonim degan. Maksimal darajada. Yotoqxonangizda har doim iloji boricha gullarni qo'yishga harakat qiling. Svejiy bo'lsa ham, iskustvenniy bo'lsa ham gullar ko'rinib tursin yotoqxonangizda. Chunki erkak kishi yotoqxonaga kirganda ayol kishi borligini bilsin. 5-chi qoidamiz bu: gullar ko'proq spalniyda bo'lsin. Va o'zingizda ham spalniyingizda gullar bo'lganda birga bo'yotganingizda ham qanaqadir ayolligingiz ortib boradi, gulliga nabodo ko'zingiz tushgan taqdirda ham. Ayollikni ham oshirib beradi spalniyadagi gullar. Keyin spalniyda har doim xushbo'y atir hidi bo'lsin. Erkak kishiniki emas, ayol kishiniki bo'lsin. Yoqimli moylami yoki duxiz hidimi yoki bo'lmasam umuman spalniyingizga umuman sizlar ikkalinglar ham ishlatmaydigan darajada, lekin женский duxilarni sepishga harakat qiling. Mana shuna qilardim ko'pincha. Har doim bitta duxiy olardim, juda ham yoqimli, nejniy hidli olardim spalniyni o'ziga sepish uchun. Spreylar ham bo'ladi foydalansiz, lekin spreylar tezroq uchib ketgani uchun men ko'pincha duxiylar, keyin moylardan foydalanardim, yoqimli isli moylardan. Hozir nomini to'chini bilmayman, no men zakaz qilardim, olib kelib berishardi qizlar. Spalniy uchun, vanna uchun doimo menda shunaqa moylar bo'ladi. Yetinchisiga keldik. Joylarni doimo o'zgartirib turing. Joylar deganda spalniyni nazar tutmayapman, ya'ni mebellarni nazar tutmayapman. Seksdagi joylarni. Ya'ni har doim faqat
chinni spalnida bo'lish kerak yoki faqat tunda bo'lish kerak birga degani emas-da. Joylar tez-tez o'zgarganda kompleks yechilinadi ayol kishida. Bu birinchidan. Xohlasangiz kuxnyada bo'ling, xohlasangiz vannada bo'ling, xohlasangiz zalda bo'ling, xohlasangiz mehmonxonada bo'ling, proxoshkada bo'ling, xohlasangiz spalnida bo'ling. Tez-tez maksimal darajada eng ko'p almashtirganingizda 40 kun bo'lsin. Ya'ni 40 kunda bir martasi eng kami degani minimum tarzda eng kam almashtirganingizda 40 kunda bir marta joylarni almashsin 8 ta. Bu nimaga kerak bo'ladi? Hozir aytib beraman, buni ham kerak bo'lishini. Siz hozir aniqana ko'rib olinglar bir minut. Ha, yana bor ekan. Chunki jinsiy aloqa vaqtida 40 ta 40 kun 40 xil joyda bo'lasizmi? Ula o'ylaydiki, meni 40 ta xotinim bor, 40 xil energiya olaman deb. Hammasida siz bo'lasiz. Lekin ahamiyat berganmisizlar, uyingizlarni jihozlarini o'zgartirganingizda o'zingizlarni tutishingiz ham boshqacha bo'lib qoladi. Chunki boshqa energiya kiradi-da uyga. Uyingizlarni jihozini o'zgartirganingizda o'zingizlarni boshqacha his qilishni boshlaysizlar. A joyingiz seksda o'zgartirganda bu vabshe ayol kishida kuchli energiya hosil qiladi va o'zini umuman boshqa ayoldek tutishni boshlaydi. Aytmaman-ku, xarakter yo'q narsa. Biz faqat energiyaga qarab bog'lanib keturamiz. Ya'ni kayfiyatimiz bizni boshqaradi. Joylarni o'zgartirganimiz matritsani ham matritsa degan narsa bor-ku, matritsani ham o'zgartirganimizda komplekslardan chiqqanimizda biz umuman boshqa insonga aylanamiz va seksdagi fantaziya ham o'zgarishni boshlaydi. O'ylaydi-da, meni 40 ta kanizagim bor va men har kuni 40 ta bilan yotaman, har xillar bilan yotaman degan xulosa keladi, tushunasizmi? Keyin har xil joyda har xil pinyuarlar kiyishga harakat qiling. Har kuni bitta pinyuar bilan eriz bilan spalnida bo'vermang. Har kuni bitta spalnida bo'lgan taqdiringizda ham bir hafta mobaynda har xil pinyuarda bo'ling. Masalan, bir kun quyonchalik, ertasi kuni anaqa bor. Nima derdi? Qaroqchilarniki bor. Endini kuni Nejnaya Korolevanikini kiyib ko'ring. Yana bir kuni keyin anaqa Snegurchikani kiyimlari bor. Maslaga tashlab beraman pinyuarlarni, rasmlarini. Bilasizmi, qachon erkak yuradi? Qachonki mashuqqalik ayolida o'lganda yuradi. Ya'ni siz mashuqa sifatida 0 darajaga tushib qolganingizda erkak boshqa o'ziga energiya beradigan ayolni qidirishni boshlaydi. Bu majbur, chunki u o'sishi kerak, rivojlanishi kerak, u oziqlanishi kerak. Aytmoqchiman, ularning qorni och bo'ladi har doim. Anaqa aytamiz-ku, anu bizda o'zbeklar degan bor-ku. Bir xil ovqat yeyishni xohlamayman erkak kishi. Erkaklar shunaqa deydi, ko'pincha har kuni mastava ichsam jonga tegadi-ku deydi. Menga ko'p keladi erkak mijozlar, shunaqa deydi. Durdan opa bir xil mastava ichish jonga tegadi-ku deydi. O'sha bir xil mastava shaklida ko'rinishi kerak emas-da ayol kishi. Bugun boshqa, ertaga boshqa ko'rinishda ko'rinishi kerak. Bitta asarda o'qigandim. Ayol kishi kitob bo'lish kerak eri uchun. Har kuni bittadan varoqni o'qiganda har xil narsa o'qish kerak. Har xil ma'lumot o'qish kerak. 100% ayol kishi o'zini baxshida qilish kerak emas. O'zini 100% ochib yorish kerak emas, hatto pastelda ham. Ertaga qanaqa kiyimda bo'lar ekan? Bugun anaqani qaroqchini kiyimini kiydi, ertaga mitsistrani kiyimini kiyadimi degan hafta o'tirsin. Eris juda arzon turadi, unaqa qimmat turmaydi. 120,000, 130,000 boryani eng qimmati 500,000, $100 bo'lsa kerak ichki pinyuarlandi, ichki kiyim deyman, tungi kiyimlandi. Lekin siz har xilini oling, eringiz etishi mumkin. Qachonki turmush o'rtog'ingiz hech qachon sizda bu energiyani ko'rmagan, nima qilganing? Qattan o'rgandik, nima demoqchisan? Lekin erkak kishi shu bilan yoqadi unga. Da, yoqadi. Sizni o'sha quloqiga pichirlab sizni xohlayman deyishingiz ham yoqadi. Unga вообще dunyolarga alishmaydigan darajada yoqimli holat beradi.
shuning uchun etib turish kerak va har xil etishi mumkin o'zgarib ketyapsan, nima bo'lyapti senga deyishi mumkin, lekin unga yoqimli bo'ladi. U ertaga pulini cho'nchiga solib jalab qidirib yurmaydi qo'pol qilib aytganda. U siz yetasiz unga, siz har taraflama qoniqtirasizmi, u uyiga olib keladi hamma pulini, hamma shotini, tushunasizmi? Rivojlanadi u. Harom yurishli ham to'xtaydi shunda. Siz agar hamma taraflama uni qondira olganingizda va yana oxirgisi 10-chisi bu eringiz bilan, turmush o'rtog'ingiz bilan, yigitingiz bilan, partneringiz bilan umuman olganda har doim ochiq gaplashib oling. Eting ochiq. Menga mana bu poza ko'proq yoqadi. Men shunda ko'proq mazza qilaman. A senga nima yoqadi? Nima qilsam sen qoniqasan? Qanaqa holatda yotsam, qanaqa holatda gapirsam, qanaqa holatda inqillasam, qanaqa holatda baqirsam yoqadi senga? Erkakdan so'rab oling. Biling o'shani gaplarini. U uni fantaziyasini o'rganing, izlaning. Va shunda siz seksualniy darajada uvrivinda o'sib borasiz. Shunda sizni eringiz kimnidir qidirib ketmaydi qornini to'yg'izish uchun. Tushunasizmi? To'g'ri, bu uyatdir sizning nazaringizda, lekin bu ilm. Siz eringizni boshqasi bilan yurishini xohlamayapsiz, bularni o'zlashtiring. Qizlar ham-da, ertaga turmush o'rtog'ingizga xiyonat qilishini xohlamasangiz, tim bo'lib hozir bu bilimlardan juda ham ko'p qizlar xabardor. Xohlamasangiz, birovni qo'liga berib qo'yish istamasangiz, o'rganinglar, hadib uyalaman, voy uyat degan gapni yig'ishtiringlar, bo'ldi. Keyin ochiq oydin eting, mani ehtirosim men bitimdi. Men bitimni o'psang, men bitimni erkalasang, ko'proq menga yoqadi deng. Chunki eringiz siz geolog emas, uni sizni qatingizda qanaqa ehtiros borligini bilmaydi, siz ochiq aytavering. U qidirib o'tirguncha tuga bo'ladi uni xohishi. O'ladi ona u narsa. Tushunasizmi? Erkak kishi bilan agar ochiq gaplashganingizda erkak kishi "Ey qo'ysang-chi, nima deganing bu? Qanaqa xotin bo'lib qolasan?" debattimi? Baribir siz o'sha aytganlarini qilib bermasligingizdan qo'rqqani uchun siz bilan seks haqida gaplashmaydi. Agar erkak sizga 100% ishonsa, temela faqat seks bo'ladi. Faqat endi to'liq 100% emas, seksda to'y 100% ochiq oydinlikka erisha olasizlar. Mana shu taraflarga ahamiyat bering. Turmush o'rtog'ingiz sizga 100% ochilishini xohlayapsizmi? Demak, siz ularga 100% ishonch bera oling. Ularga sevgi bera oling. Pastelda ularga ishonch, ya'ni yagonasan, bittasan degan tuyg'uni bera olishingiz kerak. Soxtalashtirib bermang. Men faqat shunga shuni bersam, keyin mazza qila olarkan bu degan tuyg'ular bilan bermang. O'zingizni ham mazza qildiring. O'zingiz mazza qilganingizdagina unga bera olasiz. U o'zidan o'zi avtomatik tarzda bu energiyani olish boshlaydi. Chunki matkizda hamma ma'lumot bor. Matkiz yolg'on qilyapsizmi? Yolg'onda kam inqillayapti degan informatsiyani beraveradi, chipiga o'zlashtirib, bulutdan o'tkazib beraveradi. Siz ikki xil toifa ayollar bor-da. Siz bunaqa ayollarni har kuni ko'rishingiz mumkin. Aniq tekshirilgan ma'lumotlarga ko'ra, biron bitta ayolda masalan, bitta ayol erkakni g'amxo'rligi, e'tibori, hurmati bilan ko'milib tashlangan holatda yashaydi. Birinchi ayolni oladigan bo'lsak-da, ikkinchi ayol umuman erkaklarni borligini ham, turmush o'rtog'ini, mehrini ham sezmaydi. Birinchi turdagi ayollar har doim seksualni magnitga aylanib boradi. Ikkinchisi tashlab yuborilishi kerak bo'lgan buyumga aylanib hayot kechiradi. Agar u hech kimga kerak emasligini sezyaptimi, demak u rivojlanmayapti. Ko'pincha ikkinchi turdagi ayol magnit ayolga qaraganda go'zal, lekin bu go'zallik unga birinchi turdagi ayol erkak olayotgan narsani yarmini ham bera olmaydi. Ya'ni ikkinchi turdagi ayol birinchi turdagi ayoldan ancha go'zal bo'lishiga qaramasdan o'sha kayfni, o'sha mazzani, eng tuyg'usini erkakka bera olmaydi. Xo'sh, uning buni siri nimada? Buni siri birinchi turdagi ayol doim seksualni holatda seksni xohlagan va "Men seni qondira olaman, men senga kayf bera olaman"
degan harakatlar bilan, degan energiyalar bilan yuradi har doim. Va har doim magnet ayol buni o'z maqsadiga muvofiq amalga oshira oladi, ya'ni jinsiy aloqani. Ikkinchi turdagi ayol esa xuddi o'zini buyumdek his qilayotgan ayol seksual energiyada quvvat sarflamaydi, ya'ni menga keraksiz, men mazza qilaman, men sizdan rohatlanmayman, hatto olgan taqdirda ham eta olmasdan bloklanib o'tiraveradi. Natijada energiya sarflanadi, lekin yonidagi erkak tomonidan bu energiya to'ldirilmaydi, ya'ni jinsiy aloqadan erkak qonmaydi. Chunki ayollarni ongida erkaklarga nisbatan sen bilan mazza qilaman degan tuyg'u yo'q. Bu informatsiya yo'q uning matkasida. Shuning uchun ham erkak bu mazzani ola olmaydi. Na e'tibor, na hurmat, na obro, na ayollik latofatiga e'tibor qaratish erkaklarga ko'rinmaydi. Mana shu taraflariga erkaklar e'tibor qarata olmaydi, chunki unda sen eng zo'r erkaksan, men sen bilan mazza qilib qoniqdim degan hissiyotni o'zi yo'q, informatsiyani o'zi yo'q va natijada erkaklar u ayoldan ketishni boshlaydi. Shuning uchun har doim nima desam ekan, o'zini usti ishlash kerak, erkakka energiya bera olish kerak. Qizlar jonlar, ikkita xil ayolni aytaman. Biri energiya bera oladi, ikkinchisi energiya bera olmaydi. Qay bir turga kirishni xohlaysiz? Siz asli hozir qaysi bir turdasiz va qay biri baxtliroq ekanini his qilasiz? Qalbingizga quloq soling. Shunchaki qalbingiz aytgan gaplardan qochmang va turmush o'rtog'ingiz uchun dunyodagi eng ayol bo'la olish nasib etsin. Azizlarim, hammalarga cheksiz sevgi va mehr muhabbat ila sizning durdonangiz. Sizlar bilan ayollik sirlarida sirlashdik. Ayol nafasida yana ham ko'proq ma'lumotlarga ega bo'ling va ayolligingizni o'stiring. Energiyalar bizga eng kerakli ma'lumotlarni bera oladi. Aziza, siz nafislikda, seksualnistda va go'zallikda tengi yo'qsiz. Faqat o'z ustingizda ishlashingiz, rivojlantirishingiz va o'zingizga bo'lgan sevgingizni orttirishingiz kerak xolos. Sizdan nafisroq, sizdan go'zalroq hech bir ayol dunyoda yo'q. Faqat buni o'zingiz his qiling va eringizga eng go'zaliman degan tuyg'ularni hadya eta oling. Shundagina eringiz sizni go'zalligingizga, seksdagi eng zo'r partnyor ekaningizga ishonishni boshlaydi. Natijalar bilan bo'lishishdan charchamang va hech qachon natijalaringizni bizdan sir tutmang. Chunki sizning natijangiz mening eng zo'r muvaffaqiyatim hisoblanadi. Har biringizga cheksiz sevgidaman. Azizlarim, ayollik energiyasi sizni tark etmasin. Sevaman.